Lekin yana ikki tal mashina keldi, ikkalasi bir-biridan плюс muvofiq, mashallah, ha. Mavlab qolsa 2010 12 yil oxiri City Honda qo'lxat tonlik plusi 11 800 pul qaylasizlar. Muqimlar beri ozroq tushib piring deydigan do'stlar qolsa, o ish kirib mumkin. Ana yaqin 5-600 ga tushib bersak bo'ldi. To'pa chiqargan keyin bizim to'g'ri shunalar bo'ldi. Hamsha 300 ga 5-600 ga qazim tashlayotgan keyin mashina bitib yem holatda mashina avvali qolgan qamay olib qolsa so'rsangiz bo'ldi. Ba'zi jihatda to'p balam shu muqim balam chiqargan keyin 70-80% bidik balaliki. Qolgan shu 30-20-30% edama olgan ekan. Mashina pulisi bek bayitmadim chiqardim. Kiymada ko'rsatib ichini. Andan keyin mavlab qolsa 2016 4 oy bo'yicha kelar 4 oygacha. Mashina shu mushkullikdan eng oliysi Zudunxod C2 programma deydigan do'stlar tushadi. Mushu eng oliysi ham desak, mashinaning usqon motor kurki ML bijirimi. Usqon bek pakiz. O'zi zavsir desakmi, ortiq ketmaydi mashinaning yangilikqa balla. O'zi pakiz pulisi 16 500 pul qaydalasida 2016 4 oy shem bo'shan kelar 4 oygacha. Mashina xurum o'rindiq, ishchilarim pakiza ayantirib o'rindiq turib chiqadi. Andan keyin av alt tarafda ochiq to'lg'ab bo'lgancha nima ekran asha tubi zudon chiqadi ekan, chiqib shu ekrandan oldin ko'rib maqlaydi ekansizlar. Mashina demak mushkullikdan eng oliysi Zudon xotniki 16 4 Shenyang boshin kelar yil 4 oygacha Zudon xotinlik oliysi 16 500 pul qaydalasida mashina ko'rgandek pakiz har qanday joyda bolan qo'yib beraman. Andan keyin mavlab qolsa 2010 12 oyniki City Honda qo'lxot tonlik 11 800 pul haydalasida. Mashina xurumurondo qo'lxot iPad ekran bor, tonlik bor mashinada. Maysarpiya tuvarak bir narsa bor moda ayotgan do'stlar 2010 12 yil oxiri 11 ga tava mashina pulisi 11 800 pul haydalasida. Bugun oldin kuni 2 kun mashina bosdik. Salom eshik bo'lsin, o'giliki yana bir yo'l mashina bosamiz. Ehtiyojing bo'lib qolsa, bilamiga ufqamaga olib qolsa gap qilsangiz bo'ldi. Yo'llab beraman beshinda. Andan keyin qaytyapman do'st, qaytalanlar davomli yangi sarxil mashina chiqarib turaman. Andan keyin ma yosh jonlar telefon bilan bilamayotgan do'stlar qolsa 138 99 19 72 03 mashinalar bevosita aloqalassangiz bo'ldi yoki beshin qilsangiz bo'laverdi. Arimxon ko'rshamda baqa.